Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat, salomatlik tilaymiz va 17 bosh barakali hisori qo'ylarimizni videolarini boshladik. Do'stlar, shu paytgacha oladigan sovliq qo'ylarimizni ichidan hali bunaqa katta, bunaqa narxda sovliq hali biz chiqarganimiz yo'q. Narxlari ham, qo'ylarimizning sifatlari ham juda zo'r. Bu narxda hali biz chiqarmaganmiz. Bu sifatda hali chiqarmaganmiz. Qo'ylarimiz juda katta, juda yirik, juda baquvvat, yaxshi qo'ylarimiz. Hozir barchalarini sizlarga tanishtirib o'tib ketamiz. Xo'p, demak, qarang. Ushlaymiz, bir ikkitasini bo'yini ko'rsatamiz. Oldi orqalarini ko'rsatamiz. Biz har tarafdan ko'rsatamiz. Ushlang, bo'yini o'lchab ko'rsataylik, metr menda. Ushlang, bir ikkitasini ushlang, bo'yini ko'rsataylik. Yosh bo'lsa kerak, ha? Ushlang qani. Yordam beringlar. Mana metr. Kim metrda oladi? Ushlang. Metrda oling. Oching. Oching. Xo'p, hozir bo'yini ko'raylik, tishini ko'ramiz. Demak, oching, hali ham oching metrda. Ana shunday. Demak, metrimiz ana shuna tekis qo'yildi. Demak, qo'ylarimizni bo'ylar ustidan qo'lingizni qo'ying. Hali bosing, salgina bosing. 84 chiqyapti bo'yimizni qo'y. Mana, mana metr, metr, mana, mana metr. Xo'p, mana qo'yimiz 84, 83 ham chiqyapti. Qo'lingizni uchini bosyapsiz. O'shani 83 dedim. Tishini oching. Tishini oching. Qo'yimiz demak 4 tishdan 4 tishmi bu? 4 tish ekan, 6 tishga o'tyapti. Ana bitta yana bitta tuqqandan keyin to'liq 6 tish bo'ladi. To'liq 6 tishga o'tadi. Qaraysizlar, qo'ylarimizni mana kashtanni qaraysizlar, kashtanni kattaligini. Chunki bitta bo'yini o'lchaylik ana. Kashtanni ham ushlang, bo'yini o'lchaylik. Adashmasam, bu 8 tishga o'xshayapti. Mana bu qolgan qo'ylarimiz ham qo'ttana shunday govda ko'rinishiga ega bo'ladi. Mana bu qo'yimizni tozaligini qaraysizlar. Mashalloh, ko'krak turishlarini. Mashalloh, qo'ying bo'lsa mana shunday qo'ylarni olib boqsa, bo'ldi. 80 plus bu ham. Bu ham 80 plus. Nima qo'lingizni qo'yingda? O'rizni qo'ying. Bu ham yerga ana shunday 83 chiqyapti. 83 chiqyapti. Bo'ldi. Qo'yavering. Tishini oching, tishini. Tishini ochamiz. 8 tish qo'yimiz ekan. Qo'yavering. Qo'yavering. 8 tish qo'yimiz ekan. Yashang. Xo'p, endi bitta bo'yi pastrog'ini ham ushlab ko'rsatamiz. Faqat bo'yi, demak, 80 dan tepa, qani 80 gacha bormi? Bo'yi eng past qaysi hozir? Eng pasti. Mana shu bo'lsa kerak, ha? O'sha ana chekkadagi o'xshaydi. Ana shu, ana shu, ha. Ana shu eng maydirog'i shu ekan. Xo'p, qani metr? Olib keling. Dumalarini qaraysizlar, tikalarini. Ana shuni, ana shuni. Torting, torting, torting. Torting, ana shuni torting. Mashalloh. Qo'y desa, qo'ying bormi desa, mana shunaqa qo'ylardan olib boqsangiz, demak 78 ekan qo'yimizni bo'yi. Yoshi, yoshini oching. Demak 4 tishdan bu ham 6 tishga o'tadi. 4, ha, 4 tishni o'zi ekan. 1 2 3 4 6 ga o'tadi. Yana bitta tug'adi. Xudo xolasa 6 ga o'tadi mana shu yangi yildan o'tib. Ha, mashalloh. Yana bittasini ushlab ko'ring. Mashini ushladingmi yo'qmi? Yo'q, ushlamadik. Ushlang, shuni ham bitta ushlang. Shuni ham bitta ushlang. Qo'ylarimizni qaraysizlar, sifatlarini, baquvvatliklarini qaraysizlar. Buni ham olib keling, buni ham metrda olib keling. Buni ham olib keling. Hozir ichida bir uchtami shunaqa maydarog'i bor ekan-a. Sal menga chiqaring, menga chiqaring. Oldini, oldini, hali ham, hali ham, hali ham, hali ana shunday, ana shunday. Ana shunday. Shoshmang. Metr, oyog'i bir bo'lsin. Oyog'ini bir qiling. Ana shunday. Ana endi metrda qo'ying. Oyog'ini taydan qo'ying. Ana shunday yashang. Demak, 80 ni o'zi ekan qo'yimiz. Bo'ladi, tishini oching. Bu ham 8 tish ekan-a. Endi chiqadi. 8 tishga o'tdi. 8 tish deyaveramiz. Mayli, 8 tish deyaveramiz. Xo'p, qo'yavering. Demak, 78 dan haydang. Haydang. 78 dan 84 gacha bo'lgan qo'ylarimiz bo'ylari. Mashalloh, ko'kraklarini, kengliklarini, to'shlarini, orasini, kengliklarini. Haydang. Haydang. Mayli, mayli, narroq borsin, bitta yurg'izib ko'rsataylik. Qo'ylarimiz barakali, toza hisori qo'ylarimizdan do'stlar. Hammasi sog'lom, tog'dan tushib kelgan qo'ylarimiz. Qo'y qilish uchun hali qo'chqordan chiqmagan. O'zingiz misol uchun yaxshi bitta sifatli boraversin. Qo'chqor olib qo'yaman desangiz, mana bu qo'ylarimizdan yaxshi o'zingiz xohlagan narsani chiqarib olasiz. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, qo'ylarimiz
3 milyondan baho qo'yildi. 3 milyondan baho qo'yildi. Bir joyda olaman deganlar uchun 17 boshni yaxshigina kelishtirib beramiz. Juda chiroyli qilib narxlarni kelishtirib beraveramiz. Ushbu nomerlarga baqqara bayding, bitta baqqara ham haydi. Oldilarini olay, narxlarini kelishtirib beramiz do'stlar. Faqatgina to'g'risi olish istagi borlar, ishqibozlar telefon qilsin. Haqiqiy olaman deganlar, qo'yga tushunadiganlar bekordan bekor telefon qilmasliklaringizni so'raymiz. Hayding, men qarayding, oldini ko'rsataylik. Kechasi xufton namozidan keyin telefon qilmasliklaringizni so'raymiz. Munosabatlarda har doim aytganimizdek samimiy bo'lishga harakat qilaylik. Do'stlar, haydang. Mashalloh, ko'z tegmasin qo'ylarimizga. Har biringizni qo'ylaringizda mana shuni biz doim aytamiz-ku. 20 ta emas, 10 ta qo'ying bo'lsin, 10 ta emas, 4 ta bo'lsin deydi-ku. Qaraysizlar, ular chop ketishini qaraysizlar. Tutib bo'libsiz endi. Qayring. Mana shunday barakali hisori qo'ylarimiz har doim mana shunday sportivni holatda, bolalarni ham mana shunday qo'ylarimizning immunitetlari baland bo'lgani uchun bolani ham juda zo'r beradigan qo'ylarimiz. Qayring baqa. Qo'ylarimiz tog'da yurgan qo'ylar bo'lgani uchun hozir mana 3 cha, necha kishi? 4 kishi. Misol uchun bavag'ini qayirib, eplab video qilyapmiz. Qo'ylarimiz sog'lom, bemalol agar oldinga qochaman desa bir bola misol uchun yeta olmaydi. Qo'ylarimiz mana shunday sog'lom sportivni holatda hakkillamaydi. Mana nimalari yo'q, yo'tallari yo'q. Qo'ylarimiz sog'lom, hech qanday kasallik alomatlari yo'q. Hamma yaxshi. Bular misol uchun bitta narsani aytib o'tib ketay. Bizni qo'ylarimiz unaqa ukol dori olmaydi. Unaqa vitamin, unaqa shu evermektin bitkanalariga qilinadi. Bo'ldi. Shu bilan qurt dorilariga lichena qilinadi. Bo'ldi. Bechoralar bu boshqa vitamin degan unaqa narsalar bular uchun yig'ir begona. Mana shunday do'stlar.